O'zbekiston Jamhurraisi Andijondagi san'at maktabiga Sherali Jo'rayev nomini berish va uning haykalini o'rnatishni taklif qildi. Andijon shahridagi san'at maktabi musiqa va san'at kollejiga aylantiriladi. Shavkat Mirziyoyev unga Sherali Jo'rayev nomini berish va hofizning haykalini o'rnatishni taklif qildi. U Andijonda bo'lgan safarida bu viloyat aholisi bilan bo'lgan uchrashuvda bu taklifni O'zbek qo'shiqchilik san'ati rivojiga hissa qo'shgan O'zbekiston xalq artisti, Tojikiston xalq artisti Navoiy nomidagi mukofot sovrindori Sherali Jo'rayev yoshlarga bir katta maktab qoldirib ketgan desak to'g'ri bo'ladi. Agar adolatsizlik bo'lmaganda edi o'sha umr paytida bugun Sherali Jo'rayev yonimizda bo'lar. Dohalar yetmaydigandek Sherali Jo'rayevga o'xshagan Erkin Vohidov, Abdulla Aripov, Halima Xudoyberdiyevalar haqiqatda yetishmaydi. Agar sizlar rozi bo'lsalaring, Andijon shahridagi san'at maktabiga Sherali Jo'rayev nomini bersak-da, shunday maktab yarataylikki, bu Andijon yoshlariga bir namuna maktabi bo'lsa, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Eng katta ibora bizda bu amalda inson qadri. Ayni holda Sherali Jo'rayevning o'g'li Shojahon Jo'rayev Jamhur raisining bu taklifini olqishlab, otasi bilan Shavkat Mirziyoyev arasidagi do'stlik xotiralaridan eslab o'tdi. Otamizning ijodini ikki pallaga bo'ladigan bo'lsam, 90-yilgacha bo'lgan davrlarida mana 25 yilga yaqin taqiqda yurdilar. Bu otamizning ijodini ikkinchi davri 2016-yildan boshlandi. Sizning sharofatingiz bilan, sizning e'tiboringiz bilan biz har yili aqlimizni taniganimizdan biri mustaqillik bayramini tomosha qilib yurib, otamiz chiqarmikin, o'zbegimda aytarmikin deb biz duo qilar edik. Shu kunni siz otamizga yana qaytib berdingiz va birinchi kelib gapirgan gaplari, shaxsan menga gapirgan gaplari shu bo'ldiki, sizni ota deb gapirardilar. Ota meni 40 yoshimni qaytarib berdilar shoh deb. Otam yig'lab gapirdilar. Biz ham sizni oilada, uyda ota deb gapiramiz aslida. Otalar bolam deb yonib o'tganlar. Elni bizdan ko'proq sevib o'tganlar. Siz bitta uy qurib saranjom qiling. Elni otasiga oson tutganlar deb. Sherali Jo'rayev O'zbekiston va Tojikiston xalq san'atchisi Alisher Navoiy mukofoti sovrindori hisoblanadi. San'at maktabi musiqa va san'at kollejiga aylantirilib, zamonaviy kadrlar tayyorlash yo'lga qo'yiladi. Yangi o'quv va turar joy binosi, zarur tuzilmalar, binolar barpo etiladi. Shuningdek, Sherali Jo'rayevning haykali o'rnatiladi. Sherali Jo'rayev 2023-yilning 4-septembr kuni 76 yoshida vafot etgan. Shavkat Mirziyoyev uning vafoti munosabati bilan hamdardlik bildirgandi. O'zbegi